Selamun aleyküm aziz gül şehdalara. Hazır bana magnolia gülü ne iki yapar, iki şerenin kursatı ben sizlerge kıskaçı. O zaman bilgenim boyunca magnolia gülü bana şoklagen. Satu da mevcut hazır. Bunu 35 santimetrelilere var. İldiziden taşkarı şu metkeçe bugün ölçüde 35 40 santimetrelilere var 55 minden. Keyin mashindan sal kichiroqlar 90 mingdan sotildi. Siz hozir 70 santimetr atrofidagilari 80 mingdan bor. 4 ta bor hozir. Kimga magnoliya shunaqa gullari ko'p-ko'p kerak bo'lsa, bemalol zakaz berishingiz mumkin. Hamma joyga dostavka qilib beramiz. Buni bargi qorayadigan sort guli juda chiroyli bo'ladi, ochiladi. Bilasizlar, magnoliyani 10-dekabrda usti selofan bilan yopiladi. Bo'ldi, shu bilan qishlaydi. Qishlagandan keyin magnolia erta bahorda rosa tez o'sadi, yaxshi o'sadi. Shuning uchun hammaga olish tavsiya qilaman, sababi guli juda chiroyli bo'ladi. Keyin bu bargi katta bo'lgan sari qorayadigan sorti. Mana barglari katta-katta, yaxshi shoxlari ham qalin. Shoxlarda mana ildizini ko'rib turibsizlar, qanchalik baquvat. Hozir mana magnoliyani shu birinchi bargigacha o'zi iloji boricha ko'mish kerak. Men hozir chuqur joyga zo'r ko'lalmadim. Shuning uchun men mana mashitgacha bo'lgan joyda hozir ekaman. Mana hozir bunga biogumus bilan qum aralashmasini aralashtirib oldim. Bularni magnoliyani dehqonlar aytdiki, qumda ildiz yaxshi nafas olib, yaxshi nima o'rnashadi biogumusda. O'sha chirindilar bo'lgani uchun u gulga quvvat bo'ladi deb shuna deyishdi. Hozir shuni buni ichiga solib ekaman. İnşallah ekkanimdan yaxshilab suv bilan bostiraman. Bostirganimdan keyin orada 3 kun har 3 kunda suv quyib turaman. O'zi yer ho'l. Quyganimdan keyin nima 10-dekabrda ustini selofan bilan shunchaki yopaman. Kimga shunaqa magnoliyalar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Manzilim Farg'ona viloyati. Dastavka barcha joyga bor. Telefon raqam 91 666 89 82. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.